fuqarolarimiz ayrimlari ko'chada bir birini mensimasdan bir birini hurmat qilmagan holda ozgina qoida buzish holati uchrab qolsa bir birini yo'lda siqib to'xtatib janjallashib hattoki bir biriga tan jarohati yetkazish holatlari ham uchrab turibdi endi sizga quyidagicha savol bermoqchi edim bizni yoshlar asosan yoshlarda bo'lyapti yoshlarimiz nega bu darajada jirrak bo'lib ketdi ikkinchi savolim bularni bu yo'ldan qaytarish uchun nima maslahat bera olasiz e, savol juda dolzarb o'zimiz ham ko'chada yuramiz e, masyine mashina haydaymiz mashinaga chiqamiz avtobusda yuramiz e, yo'l harakati qoidalariga amal qilishlik e, borasida har doim targ'ib tashviqot qilamiz chunki qaysi e, qonunga amal qilinsa o'sha qonun ishlaydi qonun ishlagan jabha e, rivojlanadi tartibga tushadi odamlar bir birlarini hurmat qilishni o'rganadi qonun bekorga chiqarilmaydi yo'l harakati qoidalari dastlab eski zamonlarda bo'lmagandirda lekin e, insonlar ko'payib e, minadigan narsalar turli xil bo'lganligidan yo'l harakati qoidalariga ehtiyoj tug'ilgan bu ehtiyojini musulmon odam e, sifatida ham qabul e, qilgan odamlar va e, bunga amal qilishlikni vojib e, ishlardan deyishgan yo'l harakati qoidalarida masalan svetoforni qizil chirog'ida sizga to'xtash e, qoidasi bormi siz to'xtamasangiz birovni haqqiga tajovuz qilgan birovni haqqini o'zlashtirgan hisoblanasiz bu jamiyatda e, ham javobgarlikka tortiladi qonun oldida va allohni huzurida ham javobgar bo'ladi bugungi kunda E, yo'llarimiz tekis ba'zan e, muammolar e, uchrab turadida lekin o'sha e, muammolarni yechimiga harakat qilyapti jamiyatda davlatimiz buni yechimini harakat qilyapti lekin e, haydovchilarimizni o'rtasida aytayotganingizdek jirrakilik hodisalari e, ko'p bo'lmasa ham oz sonli bo'lsada sodir bo'lib turibdi buni oqibatlarida yengil Iı, bir og'iz kechirasiz bilan uzr bilan bir birini kechirishi bilan o'tib ketadigan narsa janjalga to'polonga bir birini yoqalashishlikka hattoki bir birini mashinasini siqib qo'yib yo'l harakati hodisasi amalga oshirishga ham olib kelyapti bu joyda tahlika jonga tahlika bor molga tahlika bor bularni oqibati yaxshilikka olib kelmaydi shuning uchun biz bir o'zbek millati o'laroq ota bobolarimiz ajdodlarimiz bizga qoldirgan sabrlilik va kechirimlilik sifatlari bilan yo'l harakati qoidalariga amal qilishimiz kerak bo'lmasa ya'ni kichik masalani kichik muammoni katta muammo qilib ko'pchilikni boshiga tashvish keltirib oilasiga rizq olib kirish kerak xotin bola chaqasi kutib o'tiribdi ota onalari o'g'lini bu muammosidan yuragi siqiladi kichkina muammoni katta muammoga aylantirib orish e, tahlikasi bor buni oldini olish uchun avvalo allohdan qo'rqish kerak bir birini hurmat qilishni o'rganish kerak e, man ko'p kuzataman e, ya'ni shaxsiy mashinasida yurganlarda juda katta muammo e, ko'lami ko'rinmaydi bor ularda ham lekin e, ya'ni jamoat transportlarini haydovchilari katta mas'uliyat bilan yondoshishlari kerak ba'zi o'rinlarda masalan jamoat transportlarini signali juda baland bo'ladi oldingizga kelib bitta signal beradi atrofidagi odamlarga ozor yetkazadi u odam bitta o'zini emas uning transportiga chiqqan ellikka yaqin oltmishga yaqin odamni jonini omonat olgan inson u u agar ko'chada oddiy e, fuqarolar bilan yoki boshqa transport vositalari bilan yo'l talashib e, ya'ni mijoz talashib janjallashadigan bo'lsa urushadigan bo'lsa oqibat e, ya'ni zarar kattalashib ketadi o'shaning uchun avvalo mashinaga o'tirgan odamdan talab qilinadigan narsalar bor avvalo mashinaga o'tirayotgan odam bu ya'ni uzog'ini yengil qiladigan markabni mashinani bunga olloh nasib qilgani uchun avvalo allohga shukur keltirish kerak eng birinchi talab qilinadigan narsalardan bittasi keyin shu transport orqali ko'pchilikka foyda berishni niyat qilish kerak ko'pchilikni uzog'ini yaqin qilishlik a ularga qulaylik uchun yordam berish yoki o'zini halol rizqi uchun harakat qilayotgan transport vositasi sifatida qarash kerak chunki albatta ko'chaga chiqqanda har xil holat bo'ladi endi foyda berish imkoniyati bo'lmagan taqdirda zarar berishdan to'xtash kerak hech yo'q birovga zarar berib qo'ymang deyish kerak yo'lda har xil holat bo'ladi sizni ham kimdir siqib ketib qolishi mumkin siz ham bilmasdan kimdandir qochaman deb kimnidir siqib qo'yishingiz mumkin bu, bu bo'ladigan hodisa lekin shuni darrov oldini olish uchun uzr aytish kimdir sizga uzr aytsa uni qabul qilish kimdir sizga dag'al muomala qilsa javob bermasdan kulib qo'lingizni e, ko'ksingizga qarab uzr aytib ketishingiz masalani o'rnida chiroyli yechimiga sabab bo'ladi birinchidan janjal to'polon bo'lmaydi ikkinchidan haligi aytganingizdek ma'muriy yoki jinoiy javobgarlikka olib boradigan ishga e, nuqta qo'ygan bo'lasiz uchinchidan ajr olasiz chunki siz zararni oldini olyapsiz shuning uchun yo'l harakati qoidalariga amal qilish bilan birga inson yo'l harakati madaniyatini ham o'zlashtirish kerak man ba'zi e, davlatlarni siyosiy saviyasini ijtimoiy saviyasini nima belgilaydi degan savolga yo'l harakati qoidalariga amal qilishi belgilaydi deb o'qigandim eng kuchli davlatlarda yo'l harakati qoidasiga ajoyib amal qilinadi saviya tushib ketsa harakat qoidalariga amal qilinmaydi unisi bunisiga bunisi unisini yo'liga kirib e, ko'p tarofatlar yetkazadi bizda alhamdulillah o'sish yaxshi e, lekin e, yaxshi ekanmiz deb muammolarimizdan ko'z yumolmaymiz yo'llarimizni tekislash e, undan tashqari mana hozir hamma e, hammayo'q kamera o'rnatilyapti kameralarda chiziqlarni boshqa narsalarni hammasini aniq ko'rsatilyapti shu chiziqlarga amal qilib kameralardagi e, bizga jarima yozishi mumkin bo'lgan ishlardan saqlanib va bir birimizni hurmat qilib yo'lda harakat qilsak inshaalloh yo'llarimiz ham tartibga tushadi ikkinchi yana bitta savolim bor edi mana ko'chada o'zingiz ham guvoh bo'lasiz kimdir atiz haydaydi kimdir jiguli haydaydi kimdir kaptiva haydaydi kimdir ent haydaydi misol uchun bitta pog'ona yuqori moshina haydaydiman deylik jentra bilan yoki misol uchun nexia uchmi yoki nexiami haydaydigan odam ro'baro kelib yoki bir biriga xalaqit berib qo'yadigan bo'lsa qimmatroq moshina haydaydigan odam o'zini baland tutadida kibrga beriladi manga hamma narsa mumkin degandek ish tutadida misol uchun man ko'p ko'raman misol uchun matizda tirikchilik qiladigan odamlar borda ularn yo'lini siqib ketaveradi xohlagancha lekin buni yo'lini kimdir siqib qo'ysa o'ydoq to'polon shunga bir kibr masalasida ham ijtimoiy odoblar tushundim e, savolingizni ijtimoiy odoblar mavzusida qadimdan bu masalani tahlil qilingan mana salom berish masalasi bor salom kim kimga beradi kim kimga kim salom beradi deganda o'sha şey, e, otliq piyodaga salom beradi e, ot minib yurgan eshak minib turgan odamga salom beradi yuqoriroq e, ya'ni qimmatroq markabda mashinada yurgan odam arzonroq mashinadagi odamga salom berishi kerak bu endi salom ma'nosi bir biriga eshitmaydiyu hozirgi kunga buni tatbiq qiladigan bo'lsak qimmatroq mashinada yurgan odam shunaqa joy bo'lib qolsa arzonroq mashinadagi odamga yo'l berib yuborish kerak unga nisbatan kibr qilib man katta mashinadaman qimmat mashina minaman san E, bunaqa qilishing to'g'ri emas deyish ham yaxshi emas ba'zi o'rinlarda boshqa viloyatlardan kelgan e, raqamli mashinalarga orqasidan ko'p signal berishadi e, ya'ni uni ham siqib ketish holatlari bo'ladi bunaqangi mahalliychilik ham yaxshi emas ayniqsa e, siz bir mashinaga minganingizda u mashinani sizga bo'ysundirib shunaqangi ilm e, ato qilgan allohga hamda aytish kerak uni sizni e, ya'ni E, minib ketayotgan joyingizda e, halokatga uchramasligingizga hech kim kafolat bermaydi o'shaning uchun katta ketish allohga xos ayniqsa mashina mingan odam birinchi o'sha duosida ham bor allohu akbar allohu akbar deb ollohni ulug'ligini ulu eslanadi nimaga minib turgan narsangizda sizga g'urur kelmasligi ki uchun kibrga ketmasligingiz uchun buni zikr qilinadi tilingizda bu zikr qilgandan keyin amalda ham ko'rsatish kerak alloh nasib qilibdi sizga shunaqangi yaxshi go'zal bir markatni ato qilibdimi uni haqqi bor uni haqqi nima bo'ladi desa o'zingizdan ko'ra dunyo matolarida pastroq odamlarga ya'ni yordam berish ularni ko'nglini ko'tarish ularni ko'nglini o'ksitib qo'yadigan bir ish qilmaslik kerak o'zi zotan hayotda o'sha ko'cha ko'yda hozir ko'pchilik asabiy bo'lib yuradi ba'zi o'rinlarda oilasida muammo bo'lishi mumkin topar tutarida qarz bo'lib qolgandir uni ustiga siz agar o'zingizni e, e, boyligingiz bilan agar kibr ketadigan bo'lsangiz unda ish chigallashadi dunyoda ham hayotda buni e, ya'ni natijalari yaxshi emasligini ko'rib turibmiz inson kibr orqasidan juda ko'p narsalarga ro'baro bo'ladi payg'ambar alayhissalotu vassalom alohida ta'kidlaganlar kim kibr qilsa olloh uni xor qiladi kim o'zini tavoziy qilib kichik ko'ngillik qilsa olloh uni martabasini ko'taradi deganlar bu qoidaga albatta shu e, yo'llarda amal qilishimiz kerak qadimgi kitoblarimizda qilingan tavsiyaga bugun qo'ldan kelgancha amal qilishga harakat qilishimiz kerak nimaga desa chunki mana shunda madaniyat bo'ladi kim kimga e, ibrat kim kimga namuna bo'ladi bu namunadan inshaalloh yo'llarimizda va qilayotgan hayotimizdagi ishimizda va farzandlarimizni oldida ham ajoyib tarbiya namunasi bo'ladi agar siz shunaqa yumshoq bo'lsangiz o'zingizni atrofingizdagi odamlarga yoki sizdan ko'ra dunyoda biroz pastroq bo'lgan odamlarga go'zal muomala qilsangiz farzandingizdan ajoyib tarbiya olasiz farzandingiz sizga ajoyib natija qaytaradi lekin katta kessangiz kibr qilsangiz uni e, oyoq uchi bilan ko'rsatsangiz unga nisbatan qo'pol muomalada bo'lsangiz farzand bundan yomon o'rnak oladi ertaga keyin sizga bu farzanddan muammo kelishi mumkin ularni oldini olish uchun albatta axloqiy saviyada ijtimoiy odoblarga amal qilishimiz kerak